Рестайлинг E55. Оригинал. Мускат. Морда. Сборе, короче. Original туманка lari, original сетка lari, парктроник lar, qanotdan bundoq kesilgan. Ekran, radiator, fara, трубка, проводка, mana shu морда da. Konditsioner radiator, водяной radiator, orqa bamper, парктроник bilan kapot, сборе облицовка si bor. Va ani ichkari tomondan 55 motorni ani soketining сливной lari bilan, короче, целый комплект deydi-ku, фара, мойка, вентилятор охлаждения кондиционера. Нашел сокровище deydi-yu. Замок, помог, фиксатор, kapotdagi замок lari, hamma narsasi.